Hammalaringni xabarlaring bor. Mana bu Mercedes'imizda O'zbekistonda aylanib chiqqanman. Yaxshigina sevimli tulporimga aylanib qoldi. Biz O'zbekistonda aylanib chiqqanimizda har xil insonlarni ko'rdik. Hunari borini ham ko'rdik, hunarini yo'g'ini, ilmi bor, ilmi yo'g'ini ko'rdik. Men sizlarga tavsiyam, endi o'zlaring ham bilasizlar-ku. Farzandlaringga yo hunar o'rgatinglar, yo ilm o'rgatinglar. Men hozircha sizlarga hunarni taklif qilaman, chunki bir hunarmand Islom akam oldida turibmiz. Namangandagi Uchqo'rg'ondagi. Keling, ko'rsat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Sizmisiz? Qarang, inson farzandiga yo bilim, yo hunar o'rgatish kerak. Sizda hunar bor ekan. Ha, shunaqa. Yosh farzandlarga, kelajak avlodlarga qanaqangi hunarlarni tavsiya qilasiz? O'zingizdan kelib chiqib. Bizda hozir endi zamon talabiga mos, ana oddiy пеноблок, gips, gazoblok ishlab chiqaramiz. Ha. Ha, keyin ana shuni apparatlar ham sotamiz. Ha, ishlab ham chiqarasiz, apparatini ham apparatni ham sotamiz. Ana shunga hozir ko'p, misol uchun, ko'p qavatli uylar tushyapti, zamon rivojlanyapti. Oldingidaqa xom g'isht, loy ishlatilmasdan turib, ha, ana shular to'xtayapti. Gazoblok bilan пеноблок ka o'tib ketyapti, qora aka. U Ana ham shunga og'ir cho'kib ketmaydi. Yo'q, u ham og'ir bo'ladi, keyin ana ularga qaraganda, xom g'isht ularga qaraganda bu issiq bo'ladi. Pishig'ligi. Pishiqligi. Ketdik, endi tomosha qilamiz. Endi, qora aka, bu yerda har xil biznes borda, sharoitga qarab kimdir, misol uchun, 5000, 6000 dollar, kimdir 10 ming dollar qiladi. Biz odamlar o'ylab, mana hozir пеноблок, gazoblok, tomga пена qilish, 3 xil biznesni bitta apparatdan chiqarganini o'ylab qo'yganmiz yo tayyorlaganmiz, qora aka. Ha, har xil apparat olavermaydi, bitta har apparat xil, oladi. Misol uchun, пеноблок o'zini apparatini olsa 900 dollar. Gazoblok o'zini apparatini olsa 1500 dollar. Общий qancha bo'ladi? 9 2400 bo'ladimi? Biz 1500 dollarga ham пеноблок, ham gazoblok bekarchi payt, misol uchun, hozir uylarga oldin loy suvoqdan qilinadi, loy suvoq tomlarga. Tom suvoq, Ha, ha. tom suvoq. Ashlar o'rniga пена suvoq qilingan apparat ham bor. Misol uchun, Ha, qiling. menga tomga пена quyish apparatini o'zi kerak desa, misol uchunda, 300 dollar qilib beryapmiz. 300 dollar. Nimalar bor deganda, пена generator, kompressor, mikser, раствор бочка lar bo'ladi. 300 dollar плюс доставка. Mana shu bir oy ichida доставка qilib, uyga borib, o'rnatib, quyib, o'rgatib kelinadi. Плюс oldindan 500 ming, 1 million, 200 ming tashlab berasiz deyilmaydi, qora aka. Ha, hunarni o'rganib olib. Uka, ha, jo'natavering uka, apparatingizni, kelasiz, uydan o'rgatasiz, pulni uydan olib ketaverasiz desak, ana shu odam lafziga ham ishonaveramiz. Akamizga респект, bizni farzandlarimizni o'ylab, jon kuydirib, shuncha narsani ixtiro qilibsiz. Bu qoyil qoldim. Endi komplektda, qora aka, nimalar bor deganiga, 1500 dollarga ham пеноблок, ham gazoblok, ham tomga пена quyish apparati, mana bitta suv ёмкость, suv nasos, gazoblokka suv isitib berish uchun tentlari ham bo'ladi. Bu qolipdan 3 ta bo'ladi. 3 ta dona qolip bo'ladi. Qoliplarimiz ham российский лист dan yasalgan, qalinligi 3 mm, 3 tadan oshig'i bor, profillari ham qalin, qora aka. Ochilib yopilishi резьба li. Oldingi, endi sizlar tushunasizlar, tushunmaysizlar, oldingi qolipdan bu yangi выпуска. Qisqasi, yangicha. Oldin gazoblogi qolipi, misol uchun, manaqa bo'lardi. Mana hozir ham bizdan bor. Bundan kerak bo'lsa bundan, naridan kerak bo'lsa naridan bor. Har bitta g'ishni mana arra orqali kesilardi. Buni yaxshi tarafi kesilmaydi, tayyor holatda chiqadi. Dona dona holatda. Ammo eshigini прицепной ini yoniga Ha. kirib qo'yib, surib olinaveradi. Sug'urib olinaveradi. Endi qarang. Uchta qolip, arrasi bor, мешалка si bor. Мешалка si, motori ham yangi, mis обмотка, ichi alyumin emas. Keyin пена generator, ana shu narsalar, mana shu bir oy ichida 1500 dollarga доставка si bilan, ha? Vodiy bo'ylab доставка qilib beramiz. Agar ilojini qila olsak, voha taraflarda ham, misol uchun, bitta apparatga доставка qilib bera olmasak, misol uchun, yana bitta заказ tushadi bizga, ikkita apparatni bitta qilib, доставка ni iloji boricha vodiy vohani ajratmasdan бесплатный доставка qilib berishga harakat qilamiz. Oxirgi savolim, mana shu uchovsini oldi kimdir, qattiq ishladi, zo'r ishladi. Qancha g'isht chiqarib olsa bo'ladi bir kunda? Shu apparatlar qancha пеноблок chiqarib beradi? Mana пена bu bir kunda mana shu uchta qolib, mana shu komplektda 200 ta 250 ta bemalol chiqarsa bo'ladi. Sirringizni ochaverasizmi? Ha, bemalol. Bitta пеноблок dan necha pul qoladi? Shuncha xalq qilgan xatti-harakatiga. Bitta пеноблок dan, qora aka, vahima qilmay gapiraman. Bori bor, hozir ekran nomeri telefon qilsa, qancha mahsulot ketishini ham tushuntirib beraman. Isbotlab ham bera olaman. Isbotlab bera olaman, bemalol. Bitta пеноблок dan, misol uchun, agar odam ishlatsa 4,5 ming so'm, odam. Ishlatmasa, yo'q, qarang, odam ishlamay o'zi ishlasa 4,5 ming so'm. Odam ishlatsa 2,5 ming so'm foyda qoladi. Agar oylab ishlatadigan bo'lsa, 4000, 4,5 ming bitta g'ishtdan foyda qoladi. Endi газоблок dan, qora aka, hozir пеноблок dan ko'ra газоблок ka talab ko'proq bo'lyapti. Chunki газоблок mustahkamroqda пеноблок dan. Tushunarli. Газоблок dan bir donasiga odam ishlatsa 5000 so'm, odam ishlatmasa 7000 so'mdan qoladi. Ammo pul tayda olib ketar ekan. Ha, yana bitta tarafini aytib qo'y. Faqat yaxshi tarafini aytmaslik kerak edi. Siz hozir aytdik, пеноблок i bir kunda 200 ta chiqarish mumkin. Газоблок ga unaqa chiqara olmaydi. Sababi qolipda 4 soat, 5 soatda qatiydi. Пеноблок quyasiz, 10 minutda olasiz. Газоблок quysangiz 4 soat, 5 soat turgan sababi sement ko'proq qo'shuvchi sekinroq chiqadi. Qarang. Ya'ni kattaroq объем da ish qiladigan akalar, sizlarga maslahatim, mana shu komplektni bitta borib qo'ysalar ham pulini chiqarib olar ekan. Keyin ag'ini sotaveradi. Ha, shunaqa. Maslahat. Endi boshlanayotgan biznes bu газоблок. 1 yil, 2 yil, nari borsa 3 yil bo'ldi. Yana kelajagi bor bizneslardan biri. Qora aka, undan tashqari mana avtomat liniya qilsa, газоблок i o'zi avtomatik kesib beradigan avtomat резка lar ham bor. Bu komplektlar ham bor. Katta haligi liniya qilib, beton qilib, kuniga 500 ta, 600 ta chiqaraman deydiganlarga bunaqasi ham bor. Keyin qora aka, faqat пеноблок o'zi menga газоблок chiqarish shart emas deganlarga пеноблок o'zini ham komplektlari bor. Har xil assortiment bor. Bu videoda yo'q qoliplarni misol uchun ko'rgan bo'lsa, shu qoliplarni ham yasab beraveramiz. Qarab turing, qora aka, endi tushuntiraman. Пеноблок yevro turbali. Ha, bu chiqqanda bir-biriga chok bosib urilaveradi, o'rtasida yuzli teshik bo'ladi. Yuz turbani. Ha, ichiga раствор quyib, baquvvatroq bo'ladi kalonni. Tushunarli. Endi qarang, aytib ketaman, tez-tez. 1000 dollar O'zbekiston bo'ylab доставка. 950 dollar Lego. O'zbekiston bo'ylab доставка. 900 dollar пеноблок, обычный to'rtburchak chiqadigan mana eng standart размер 900 dollar O'zbekiston bo'ylab доставка. 800 dollar пеноблок обычный si, bu ham O'zbekiston bo'ylab доставка. Har bitta komplektda 3 ta qolip bo'ladi. Kompressor, mikser, bu mana kolonna, bu сейсмопояс. Uylar bitirgandan eng tepasiga shuni qo'yadi blogini, ichiga armatura tashlab beton qo'yib qo'yadi. Mana shu komplekt, mana shu turish komplekt bo'lyapti hozir. Mana shu turish komplekt bo'lyapti. Mana пеногенератор, лоток, kolonna, 3 ta qolip, раствор bochka, kompressor, mikser, qolip yog'lash uchun pulsator. Nechi pul dedingiz? 900 dollar. 900. Bu yog'i Qarang, 1000 dollar bilan bemalol biznes boshlab olsa bo'lar ekan. Bu tarafi Qoraqalpoq Xorazmgacha. Доставка бесплатный. O'zbekiston oxiriga ham, u tarafi Surxondaryo, Qashqadaryoga ham aytilgandan keyin yetkazib boramiz iloji boricha, qora aka. Undan tashqari, misol uchun avtomat liniyalar bo'lsa, mashina ko'rsatib qo'ya qolamiz. Avtomat direksiya qilib, u zavod holatida ham qilib beraveramiz, kimga kerak bo'lsa, mana o'zimizga ham o'zimiz ishlab chiqarib, bloklarni sotamiz. 3-4 ta, 2 ta odam ish bilan ta'minlaymiz deb turib, o'zimiz ham quryapmiz. Qora Bundan aka. nechta chiqarib olsa bo'ladi bir kunda? Bir kunda 1000 ta chiqaradigan liniya qilyapmiz. Kattaroq объем da ishlaydiganlar katta объем li qilib ham chiqarib berishaverar ekan. Ha, shunaqa. Xudo qoyil. Aka, ishlaringiz omad, xursand Rahmat. bo'ldim. Havas qildim, bizni ham o'g'illarimiz, farzandlarimiz sizga o'xshab tadbirkor bo'lsin, Akkangiz puli ko'payib ketaversin. Allohim. Videoga like bosib, hamma yo'q to'g'ri ma'lumot berdik. Yana qolib ketgan narsa bo'lsa, bemalol ekrandan nomer telefon qilaverasizlar. Agar o'zinglar пеноблок yoki газоблок apparat bo'lib turib tushunmagan ma'lumotlar bo'lsa ham xotirjam so'ranglar. Biz bilgan narsani o'rgatib qo'yamiz sizlarga. Oxirgi savol, buzilsa tuzatib beralasizmi? Tuzatib beramiz, qora aka. Bo'ldi, aka. Biz nima bilsak, biz nima bilsak. Sizni obunachilarga yaxshi narsani o'rgatamiz. И поддержка uchun boshqa qo'ni qo'shni Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston ham keladida bizga. Ana shunga biz o'zbeklar ham bir-birimizni поддержка qilsak, like bos, uka, omad deb turib, bitta like bossa 5 sekund vaqt ketadi. Video ko'proq odam keladi. Tuzatishga ham yordam berar ekanlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kuzatib, tinglab, tekshirib turganlar uchun kattakon rahmat. Ushbu videoda ko'rganingizdan keyin albatta obuna bo'lib qo'ying, chunki foydali ma'lumotlar juda ham ko'p bo'ladi bizda.